yosh avlodning ta'lim tarbiyasiga ge bo'lgan e'tibori har qanday mamlakatning qudratida o'z aksini ko'rsatadi o'zbekiston aholi soni yuqori suratlarda o'sib borayotgan mamlakatlar qatoriga kiradi xalqimiz azaldan bolajoni bo'lgan va bizda hozirda aholining umumiy sonida bolalar va yoshlarning salmog'i katta bunda 3 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan bolalar sonining o'sish suratlari esa butun aholining o'sishiga qaraganda yuqoriroqdir aynan mana shu yoshdan yurtimizda bolalarni maktabga qadar tayyor tayyorlov amalga oshiriladi ularning o'z vaqtida bog'chalarga borib maktabga qadar tayyorlanishni ta'minlash maqsadida yurtimizdagi maktabgacha ta'lim tashkilotlarida sharoitlar yaratilgan chunki bugunimiz erkalari ertamiz egalaridir bilamizki bolajonlar bilan ishlashning o'z dolzarbliklari bor har bir bola injiq shaddod yoki og'ir xarakterga ega bo'lishi mumkin ammo bu vaziyatdan sabr va matonat bilan yengib o'tgan inson ota ona ustoz yoki yana bir nom bilan tarbiyachi deyiladi qala tumani qirqizobod ovuli fuqarolar yig'inida joylashgan davlat maktabgacha va maktab ta'lim bo'limiga qarashli o'n to'qqizinchi sonli maktabgacha ta'lim tashkilotida ham mana shunday tarbiyachilar faoliyat yuritadi har kuni ertalab har bitta bola bog'chada ota onalari tomonidan kuzatilar ekan tarbiyachilar ularni tabassum va mehr ila kutib olishadi ertalabki badan tarbiya esi maktabgacha ta'lim tashkilotining keyingi va bolajonlar uchun mo'ljallangan maydonchalarda o'tkaziladi bu esa bolajonlarning ertalabdan tetik bo'lishiga yordam beradi ertalabki nonushtada bolajonlar uchun vitaminlarga boy mahsulotlar kun davomida mazali ovqatlar beriladi bir so'z bilan aytganda ushbu maktabgacha ta'lim tashkiloti sog'lom turmush tarziga rioya qiladi darvoqe ushbu bog'cha to'qson nafar tarbiyalanuvchilarga mo'ljallangan bo'lib hozirgi kunda bu yerda bir yuz oltmish nafar bolajonlar o'n bir nafar malakali tarbiyachilar tomonidan yaxshi bilim va tarbiya olib kelmoqdalar bog'chada bolajonlarning ta'lim tarbiyasiga ham alohida e'tibor qaratilgan zamonaviy jihozlar bilan to'liq ta'minlangan bo'lib malakali tarbiyachilar tomonidan tomonn dars jarayonlari qiziqarli va esda qolarli bo'lishi uchun turli xil qo'llanmalardan foydalanishadi dars davomida bolajonlar zerikib qolmasliklari uchun o'yin shaklidagi amaliy mashqlar raqslar ham o'rgatiladi bu esa har bitta bolada qonning yaxshi aylanishi va bolajonlarning kayfiyati yanada ko'tarilishiga sabab bo'ladi dars davomida bolajonlarga har birta mavzu malakali tarbiyachilar tomonidan e'tibor bilan yondashilgan holda tushuntiriladi bunday amaliy darslar bolajonlarning bilimini mo'ljallangan bu esa bolajonlarning xotirasida yaxshi saqlanishi bilan birgalikda o'tkazilayotgan mavzuga bo'lgan qiziqishini oshirib fikrlash qobiliyatining ham yaxshilanishiga kelajakda o'z sohasining yetuk shaxsi bo'lishiga undaydi avgust oyining 4 haftasi bolajonlar avgust oyining mavzusi nima edi tarbiyachilar yuqori guruh ya'ni bolajonlarni maktab ta'limiga tayyorlashga ham alohida e'tibor qaratishgan o'tkaziladigan mashg'ulotlarda ilg'or metodlardan foydalanib har bir tarbiyalanuvchi bilan alohida ishlashgan holda ularga puxta bilim beriladi rus tili va ingliz tili darslari o'qitiladi bu esa albatta bolajonlarnin yoshligidan boshlab bilimga chanqoq bo'lishiga xizmat qiladi bugun maktabgacha ta'lim tashkilotida ta'lim tarbiya olayotgan bolajonlarning soni ko'pligiga qaramasdan ularning har biriga e'tibor qaratilib sifatli ta'lim berilmoqda prezidentimiz shavkat mirziyoyev ta'lim sifatini oshirish yangi o'zbekiston taraqqiyotining yakka yu yagona to'g'ri yo'lidir deb bejiz aytmaganlar bugun mamlakatimizda ta'lim sohasiga bo'lgan e'tibor yuqori buning zamirida farzandlar kamoldan yurt ravnaqi g'oyasi ilgari surilgan albatta o'z kelajagiga bee'tibor bo'lmagan mamlakatda yuksalish va rivojlanish bo'ladi yosh avlodni sifatli ta'lim bilan ta'minlay olishimiz buyuk tarix va dunyo tan olgan olimlarga ega bo'lgan yurtimizdan yana beruniylar ibn sino alisher navoiylar ulug'beklar yetishib chiqishiga tamal toshi bo'lib xizmat qiladi ushbu maktabgacha ta'lim tashkilotida ham sifatli ta'lim tarbiya berish va farzandlarni sog'lom va barkamol qilib tarbiyalash maqsad qilib olingan jamoamiz bilan 19 sonli maktabgacha ta'lim tashkilotida bo'lar ekanmiz bolajonlarning chaqqon va birdamliligi e'tiborimizni tortdi ikkita guruhdan sog'lomjon va polvonjon guruhlariga bo'linib uchta shartdan iborat bo'lgan bellashuv davomida bolajonlar o'z jamoasi a'zolarini qo'llab quvvatlab g'oliblik sari intilishdi bolajonlarning birdamlikda harakat qilishlari albatta insonning ko'zini quvnatadi bunga esa ushbu kadrlar orqali ham guvoh bo'lishingiz mumkin bilamizki bugungi kunda davlatimiz tomonidan bolajonlarning sog'lom va barkamol avlod bo'lib voyaga yetishlari uchun qaratilayotgan e'tibor bolalarning ota onalari uchun ham eng muhim masaladir bunday muhim va mas'uliyatli kasbini mas'uliyat bilan bajarayotgan tarbiyachilar bergan ta'lim va tarbiya orqali bolajonlar kelajakda yurtimizga munosib avlod bo'lib voyaga yetishadi deb o'ylaymiz